Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli aka-ukalar va Chorva uz 3 ta 1 raqami obunachilari. Xudo xolasa, mana o'zimizni местный novvoslarimizdan kelgan, xudo xolasa. Manzilimiz Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahri. Hurmatli aka-ukalar, yemga tashlashga tayyor. Xudo xolasa, juda ham yo'g'on. Xudo xolasa, taroziga juda ham qulay keladigan novvoslarimizdan kelgan. Hurmatli aka-ukalar, yemga tashlashga tayyor variantlardan. Bularni yoshlari keladigan bo'lsak, hurmatli aka-ukalar, yoshlari eng yosh kichinasi ham shu 1 yashar atrofidagi novvoslarimizdan. Eng yosh kichinasi 1 yashar atrofidagi novvoslarimizdan kelgan. Manzilimizni qaytarib o'taman. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Narx-navolari keladigan bo'lsak, narx-navolari eng arzon narx-navosi 13 million so'm, berib yuboriladigan oxirgi summasi 13 million so'm. Kelasizlar, yoqqanini tanlab olib ketaman deydigan ukalarimizga 14 million 700 ming so'mdan oxirgi berib yuboriladigan summasi. 14 million 700 ming so'm oxirgi berib yuboriladigan summasi. Son 13 bosh. Hammasini bir joyda olaman degan ukalarimizga bo'ladigan narx-navosini qo'yamiz buni ham. Bir joyga bo'ladigan bo'lsa 13 million 950 ming so'mdan, доставка si alohida summa bo'ladi. Hurmatli ukalar, chunki реальный narx-navolarni qo'yapmiz. Sababi onlayn savdo juda ham ko'p bo'ladi. Endi telefonda soatlab bemalol gaplashishni imkoniyati yo'q. Shuni hisobiga реальный narx-navosini qo'yapmiz. Shunga qarab aloqaga chiqsalar yaxshiroq bo'ladi. Telefon qilib falon so'mdan berasizlarmi deganlaringiz to'g'ri. Kimgadir narx-navosi ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqsalar yaxshi bo'ladi. Shu birovlarni vaqtini olmaganlik maqsadida oxirgi narx-navosini qo'yapmiz. 13 million 950 ming so'mdan bir joyga bo'lsa, hurmatli ukalar. Yana qaytarib aytaman, 13 million eng arzon narx-navosi, eng balanti 14 million 700 ming so'm. Bir joyga bo'lsa 13 bosh 13 million 950 dan, доставка si alohida summa bo'ladi. Yemga tashlashga tayyor. Eng yosh kichinasi ham shu 1 yasharlik atrofidagi novvoslarimiz. Yosh kattalari shu 2 yashar, ikki kurak tish buzganlari ichida bor. Necha aksariyati tish buzgan bo'lishi kerak bu novvoslarimizni. Xudo xohlasa, yana qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. И плюс tashqarida mana bunaqangi novvoslarimizdan bor. Mana shu xuddi mana shu ichkaridagi загон, mana shu загон dagi novvoslarimizni akalari. Bularni ham bo'ladigan narx navosini qo'yamiz. Hozir tashqaridan bitta video qilamiz. Oxirgi narx navolarni tanishtirib o'tamiz. Hurmatli ukalar, telefonimizda qanaqadir nosozlik bo'lib qoldi shekilli. Mana 8 ta navosimizni xudo xohlasa videolarni qo'yib beryapmiz. 8 ta navosimizni bo'ladigan narx navosi, oxirgi narx navosi 16 million 150 ming so'mdan. Ichkaridagi o'sha загон da yurgan novvosimizni akalaridan. Buni ham реальный narx navolari. Savdogar akalarimiz ham aloqaga chiqaversinlar. Xudo xohlasa, olib borib sotsalar ham bemalol foydasini chiqarib olsangiz bo'ladi. Soni 8 bosh. Manzilni qaytarib o'taman. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Bularda aksariyati 2 tish, 4 tish novvoslar. 4 tish bilmadim bormi, lekin aksariyati 2 tish novvoslarimizdan. Xudo xohlasa, olib borib boqadigan akalarimiz maza qilishadi. Доставка lar alohida summa bo'ladi. Ichidan tanlab olaman degan akalarimizga 17,5 million so'm oxirgi narx navosi. Mana 8 ta navosimiz ichidan 17,5 million so'mdan tanlab olaverasizlar. Mana bunaqangi juda ham yo'g'onlardan bor. Xudo xohlasa, nomerlarimiz 99 490 33 44. Telefon qilaverasizlar, yana qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa. Faqat naqd pulga реальный oladigan akalarimiz telefon qilsalar iloji boricha. Chunki narx-navoni ham реальный narx-navolarni qo'yapmiz. Oldi qochdi narx-navo yo'q. Kimgadir ma'qul kelsa telefon qilsin. Telefon qilib, yo'q yerdagi narx-navoni aytsalar to'g'rirog'i biz o'zlaringizni ham bizni ham vaqtimiz olgan bo'lasizlar. Shu реальный oladigan akalarimiz telefon qilsalar, o'zi ko'rayotgan bo'lsalar, aksariyat mollarimiz kelyapti, uzog'i 2-3 kunga qolar qolmas ketyapti. Chunki bizda реальный narx-navo qo'yiladi, maqsad sotish. Iloji boricha savdogar akalarimiz yoki molni yaxshi tushunadigan akalarimiz bilan kelsalaringiz ishlarimiz tezroq bitadi. 16 million 150 ming so'mdan ichkaridagi novvoslarimiz 13 million 950 ming so'mdan 13 dona. Telefon qilaverasizlar. G'o'nojinlarimiz ham bor, aloqaga chiqsangiz, xudo xohlasa videolarni tashlab beramiz. Nomerlarimizni qaytarib o'tamiz: 99 490 33 44.